Odunlarni bir chetdan tushirik qarayndimi? Bu odun so'm ekanmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'liqlaringiz yaxshimi, yaxshimisiz? Qarmang. 1 million so'm aytilib turibdi. Kelishiladi. Ha, To'labay mindingmi? Nima odun bu endi? Aralash, gujum bilan tut aralash. Dastlabki bormi 4 kilo ichine? 4 kilo ichine dastlabki bormi og'a? Baba dastlabki bor. Telefon nomeri ayting. 94lik 451 8504. Telefon berasiz og'amiz ana. Kelishib berasiz ku, xudo xohlasa. Bu odunchi so'mmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarmang. 1 million so'm. Novuniki bu? Bu gujum bilan arik. Gujum bilan arikina. Katta zakonni jo'q oladi, odun ne qo'ydi odun bu. Zakonni deb chopilgan ekan, yana peshasi qadona deb. Yana. Pursepimiz ham yomon emas, katta pursep. Dastlabki bormi bunga odun axa? 4 kil rayon ichine bor. 4 kil rayon ichine bor. Telefon nomeri ayting. 97lik 97lik 1618, yana bir nomeri bor. 97lik 508 4088. 4088. Yana telefon berasiz og'amiz odun kerak bo'lsa. Bebozor kunlar ham topiladi постоянно yaqin. Bu vaqtda telefon etsalar topiladi. Yine любой vaqtda telefon berasiz. Savdosini bersin. Bu odun necha so'm ekan bu? Labodagi 800. 4 kilo ichida dastlabki bormi? Telefon nomeri ayting qani. Yo'q, netmi tushirmadim-da vaqtida. Aytib beray. Yaxshi, nomerini bilmayman ekan, boshqasini tushiramiz. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu odam? Jiyda torang'i. Jiyda torang'i aralash. Necha so'm? 900 ming so'm. 900 ming so'm. Dastlabkisi bor. 4 kilo ichida dastlabki bor. Sirt ham kelishib olib boramiz. 4 kiloni sirtini ham kelishib olib borib boraveradi ekan. Telefon nomeri ayting-a? 93lik 879 39 89. Telefon to'g'risida og'amizga telefon. Bebozor kunlar ham hamma vaqt topiladi-ku. 24da 7. 24da 7 deydi yine. Любой время telefon etib zakaz etaverasiz, xudo xohlasa. Savdosini bersa. 4 kil hudud. Buncha so'm ekan bu odun ağa? Assalomu alaykum. 4 kiloni ichi bo'lsa 800. 4 kiloni ichi bo'lsa 800, sirti bo'lsa nang arrak barrakdan telefon etsalar. Benzin puli qo'shiladi. Benzin puli qo'shiladi. Telefon nomeri ayting-a? 99dan 241 75 50. 241 75 50. Bunang bu kimdan bu motosikl? Ikkisi bir bor. Meniki bor. Ha, ikkisi bir, ha. Bu bilan bu. Men bu bilan bir ikkisi. Ha, org'i bilan ikkisi bir ava. Bunga qancha aytdingiz? Var shu. Bu ham 900 ming. Bu ham 900 ekan. Standart dammer bir tekis chopilgan. Bunga ham nomer aytib ketavering endi. 93lik 879 39 89. Bir tekis hammasi standart. Odunlarimiz ham emas, zakonni deb peshasi odam Tushunadi. chopilgan. Savdosini bersan.